Karıyla bizge Borland C++ 6 dasturunu o'rnatdik. Biz mana unisini. Endi mana X'ye 3'ye murojaat qilib ko'ramiz. Sizlarga tashab berilgan flashkanchida bor. Mana ichiga kirganlaringda bir dunyo narsa turibdi. Birinchi savol qaysi birini va nimani o'rnatamiz degan savol bo'lishi mumkin. Bizga eng asosiy narsasi mana ichini ochib kirganimizda mana X'ye 3'ini. Mana exe'sini topib olamiz. Install Rad Studio degan exe turibdi-ku. Nasi bo'ladi ustanovshnisi. Yaxshilab quloq solib turamiz. Endi mo lekarstva degan nima degani? Dori degani. Hali qo'shiq eshitganmisizlar? A где lekarstva deydi-ku? Mayi boli. Shuning ichiga kirib turib, mana olasizlarning bir qator mana instruksiya degani nima? Yo'riqnoma o'qib olasizlar. Nima deyapti? Ustanovich ključ deyapti. Mana tayyor ključi bor ekan bu yerda. Şunu açıp olamızda. Mana onu basamız. Hani mana egzeni bas. Kettik. Mana bu birincisini basamız. Rad Studio XY3. Sekin package'larını geçip ol yaptı. Hiç narsasiga tegmeymiz. Mana next basamız. Bol. Yana next basamız. Ya o'z belgilanib turibdi-yu. Hech narsa qilmaydi. Bizni kompyuterlar mochniyu. Next. Yani mana mana joyiga accept monetar deyapti. Single user software license and limited warranty deyapti. Xo'p. Yolg'iz foydalanuvchi mana bitta o'zingiz foydalaning deyapti. Litsenziya va cheklangan miqdorda deyapti. Yo, roziman deymiz. Accept degan qabul qilaman degan. Next. Ketdi. O'zgartirmaymiz, ha, mana next bosib ketaveramiz. Yana next bosamiz. Xo'p, yana next bosamiz. Bo'ldi, uje buni bajaradigan ishi nima bo'ladi? O'zini bu joy kattaroqda 3 GB'cha joyni qanchadir qismini C diskimizga olib o'tyapti. Buning uchun kompyuterimiz C diskimizda joyimiz birinchi o'rinda yetarli bo'lish kerak, sal ko'proq bo'lish kerak. I kompyuterimiz shuni sal ko'taradigan ko'ra 3mi, ko'ra 5mi, i drugi. Yaxshiroq sostayaniyada bo'lish kerak buni ko'tarish uchun. Maslahatim shuni o'rnatoringlar, ko'ryapsizlar, o'sha 6 versiyani nimaga o'rnamayapti? Sistema yangi, zamonaviy, dastur eskiroq. Bir-biriga konflikt beryapti-da hozir. Bo'ldi deyapti da Windows'lar nimaga ashib o'rnatib ham kluchlar to'g'ri qilsalar ham yana ishlamay qolyapti. Sababi Windows o'zi groza deb qabul qilyapti da uni. Crackligini uje sezyapti. U ham umumiy bo'lib ketgan-ku. Crack deb o'ylayapti, сразу bloklab qo'yapti. Bunda u darajada katta muammo bo'lmaydi. Endi o'rnatib olsak bo'ldi da buni. Hamma dasturni ham zo'r qilib kompyuterga o'rnatib olsalaring ishlatib ketaverasizlar. Hozir hozir o'rnatib olmasalaring dasturni uzman keyingi dasta komponentalarga o'tib ketsam bo'ldi, uxlaysizlar-da keyin. Boshlaringni qashlab o'tirmanglar. Mana fayllarini ko'chirib olyapti. MBKadiro Rad Studio XY3 ekan-a. Buni imkoniyatlari ana 6 bor-ku, Builder 6dan ko'ra yaxshiroq. Dizayni ham chiroyliroq chiqadi. Yaratgan dasturlaringizni ikonkalar, rasmlar deb qo'yib qo'ysalaring bo'laveradi. 6 da kam, unaqa ikonkalar u darajada ko'p emas. Ham qandaydir ne udobnaro. Maslahatim kompyuteringizni ko'tarsa, shuni o'rnatib olinglar. Darsda ham shunda o'tishga harakat qilamiz. Magar yo'q desalaring 6 da ham o'taraman, qandaydir. 7 ham bor, 7 ni ko'tarsangiz 7 ni ham o'rnatib olaveringlar. Deyarli o'xshash bir-biriga. Bundan ham ko'ra ko'proq. Eventlar ham ko'proq bo'ladi. Chunki borgan sari misol 10 mouse down bor, hover degan eventlari bo'ladi. Mishga yoniga kelganda ham, chidiganda ham, yaqinlashganda ham dar qanaqadir nimalardir yaratib, eventlar qo'shib olsa. Uni kliklar, zaproslar ko'proq. Buni ham o'rnatib olasiz. Buni ham o'rnatib olasiz. Deyarli o'xshash bo'ladi. Keyin boshini qotirasizlar-da, sizlarga bergandan keyin. 7 ta xolamasdan.
Bu juda deyarli ko'chirib oldi hisobda fayllarni. Mana installing deyapti, e'tibor beringlar. Buni litsenziyasini oxirida so'raydi. Hasi XC3 ni o'rnatinglar endi. Flashkada bor, hani kichiroqda. Hop, continue'ni bosib o'ramiz, ha? Xo'p, davom etyapti-kana, ustozga qilishda. Salom.